To'xta, o'g'lim, noto'g'ri qatiryapsan. Manga olib kel. Noto'g'ri. Mana aravani ko'pchilik adashadi qatirishda. Mana bu boltni o'zini qatirmaymiz. Mana. Граверный shayba bo'ladi. Bu nima ish bajaradi? Bu qo'yganingizdan keyin qatirasiz. Qatirganingizdan keyin, o'g'lim, olib ber. Mana. Bu граверный shayba arava tugaguncha bo'shamaslikka vazifa bajaradida, mana. Mana rosa qatirib olamiz. Shoshilmaymiz. Chunki sizdan olgan odam buni juda qiynoqqa soladi bu aravani. Rosa ishlatadi mana. Hamma bo'ldi deb o'yladi, mana shu ступица qo'yildi, bo'ldi deb. Hali ham bo'lgani yo'q. Yana bitta narsamiz qolib ketdi. O'g'lim, rezinkasini ber mana. Bu rezinkani albatta qo'yish kerak mana. Buni qo'yganingizdan keyin loy, suv buni ichiga kirmaydi. Подшипник juda uzoq yillar xizmat qiladi. Albatta bunaqa rezinkasini qo'yish kerak. Mana balonimiz tayyor bo'ldi. Xudo xohlasa, mana shu aravani baloni 10 yillab ishlaydi. O'g'lim, arava yasashda nimalarga e'tibor berish kerak, bilasanmi? Yurakdan ish qilish kerak. Mana biz nima qilamiz? Avvalo oldiga konteyner truba qo'yamiz, chunki asosiy нагрузка oldiga keladi. Og'ir yuk bilan og'darganda ham hech nima bo'lmaydi, o'g'lim. Keyin mana ikkinchi e'tibor, balonni nihoyatda mustahkamini qo'yish kerak. Biz o'ta mustahkamini qo'yamiz. Mana shu balonlarga 10 yilga garantiya beraman. Xudo xohlasa 10 yil, 15 yil indamay xizmatingizni qiladi. Aravamizni ruchkasi ham konteynerdan bo'lgan, nihoyatda baquvvat. Xudo xohlasa 10 yillab ishlaydi. Agar bundan ham baquvvat kerak desalaring, mana bu tomonda bor. Mana listiga e'tibor beramiz. Kimdir beton, tosh ishlatadi, juda mustahkam bo'lishi kerak deganlarga to'rtli lista qilganmiz. O'ta qalin. Baloniga ham yillab garantiya beramiz. Mana baquvvat aravalarimiz. Keyin men o'g'lilarimga ham o'rgatib boraman. Yoshligidan mustahkam ish qilish kerak, halol pok ish qilish kerak. Hamma agar shunaqa ish qilsa, barakali bo'ladi topgan pullari ham. Xudo xohlasa bu aravalarimizni kimda kim olsa, ancha yillar ishlatadi xudo xohlasa. Temir sohasiga 3 yilga garantiya beramiz. Balon diskalariga 10 yilga garantiya. Faqat teshilib qolsa unga biz garantiya bermaymiz. Uni o'zi ham aytib oladi. Shunaqa mahsulotlar kimgadir kerak bo'lsa, bizda bor. Manzilimiz Farg'onani Chimyonida. Telefon nomerlarini ekranlarda qoldirib ketamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.